Assalomu alaykum hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari. Bugungi o'quv soatida yurtimizda hamda xorijda ro'y berayotgan ahamiyatga molik voqealar tafsiloti hamda ma'naviy ma'rifiy videolavhalar namoyishi e'tiboringizga havola etiladi. 19-sentyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev qishloq xo'jaligidagi islohotlar ijrosiga oid taqdimot bilan tanishdi. Davlatimiz rahbari atrof muhitni muhofaza qilish va turizm sohalaridagi takliflar taqdimoti bilan ham tanishdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Hindiston, Janubiy Koreya, Mo'g'uliston, Germaniya, Isroil va Yevropa Ittifoqining mamlakatimizga yangi tayinlangan elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qildi. 20-sentyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyevga sport sohasida amalga oshirilayotgan ishlar va istiqbolli rejalar to'g'risida axborot berildi. 22-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkmaniston Prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilan telefon orqali muloqot qildi. 23-sentyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida qurilish industriyasi va qurilish materiallari tarmog'ini rivojlantirish chora-tadbirlari muhokamasi bo'yicha videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Davlatimiz rahbari shaxmat bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zolariga tabrik yo'lladilar. O'zbekiston shaxmat ustalari qo'lga kiritgan ulkan yutuq, yangi O'zbekistonda yoshlarga qaratilayotgan yuksak e'tibor, sport va uning eng intellektual turi bo'lgan shaxmatni rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ulkan islohotlarimizning amaliy natijasi desak to'g'ri bo'ladi deya ta'kidladilar prezidentimiz. 24-sentyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev professional ta'lim va milliy malaka tizimlarini isloh qilishga oid takliflar taqdimoti bilan tanishdi. 25-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezident Shavkat Mirziyoyev Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki boshqaruvchilar kengashining Samarqand shahrida o'tayotgan 9-yillik yig'ilish ochilish sessiyasida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari Samarqandda xorijiy delegatsiyalar va yirik kompaniyalar rahbarlari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar bankining Samarqand sammiti, yangi O'zbekiston muhim global va mintaqaviy masalalarini muhokama qilish, ularga samarali yechimlar topish uchun xalqaro muloqot maydoniga aylanib borayotganining yorqin namunasi bo'ldi. Davlat fuqarolik xizmati inson resurslarini strategik rejalashtirish tizimini joriy etish yuzasidan seminar-trening tashkil etildi. Mazkur seminar-trening davlat organlarining mehnat resurslariga bo'lgan ehtiyoji, ular oldida turgan vazifalar, sohani rivojlantirish strategiyalari kabi masalalar muhokamasiga bag'ishlangan. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi Birlashgan Arab Amirliklari hukumati bilan hamkorlikda Government Quality Award O'zbekiston Respublikasi davlat organlari samaradorligi mukofoti dasturini amalga oshirmoqda. Dastur mamlakatda davlat boshqaruvi va davlat xizmati samaradorligini baholashga yo'naltirilgan loyiha hisoblanadi. Joriy yilda eng yaxshi ko'rsatkichlarni qayd etgan davlat tashkilotlari va davlat xizmatchilari bir necha nominatsiya bo'yicha mukofotlanishi nazarda tutilgan. Saylov jarayonlarini raqamlashtirish uchun e-saylov axborot tizimi ishga tushirildi. Vakansiyargos.uz axborot portali ijtimoiy himoya milliy agentligining tibbiy ijtimoiy ekspertiza komissiyasi reyestri bilan integratsiya qilinib, imkoniyati cheklangan nomzodlar uchun tegishli qulayliklar yaratildi. Oliy sudning interaktiv xizmatlar portalida elektron to'lov tizimi yangi talqinda ishga tushirildi. Adliya vazirligi huzuridagi personallashtirish agentligining ma'lumotlar bazasida jismoniy shaxsni Face ID orqali identifikatsiya qilish tizimi joriy etildi. 26-sentyabr kuni Davlat xavfsizlik xizmati organlari xodimlari kuni nishonlandi. Sohaning barcha xodimlarini, faxriylarini kasb bayramlari bilan samimiy qutlaymiz. Endi esa xorijda ro'y berayotgan ahamiyatga molik voqealar bilan sizlarni tanishtiramiz. Birlashgan Millatlar tashkilotini isloh qilish rejasi qabul qilindi. Rossiya qarshiligiga qaramay Germaniya tashabbusi bilan ishlab chiqilgan Birlashgan Millatlar tashkilotini isloh qilish rejasi Nyu-Yorkdagi kelajak sammitida tasdiqlandi. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterreshni davlat qarzini yashil loyihalarga almashtirishni taklif qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Davlat rahbari mintaqa uchun muzliklarni erishi, suv resurslarini qisqarish kabi iqlim muammolarini ham aytib o'tdi. U Birlashgan Millatlar tashkilotining energiya samaradorligi bo'yicha mintaqaviy markazini yaratishni qo'llab-quvvatlashga chaqirdi va iqlim o'zgarishiga qarshi kurashga salmoqli hissa qo'shadigan davlat qarzini yashil loyihalarga almashtirish mexanizmini taklif qildi, deyiladi xabarda. Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning reytingi 2018-yilgi sariq jiletlilar namoyishidan beri ilk marta 25%ga pasaydi. Bu haqda Le Journal du Dimanche so'rovnomasi ma'lumotlariga tayanib yozmoqda. Qayd etilishicha, so'rovnoma ishtirokchilarining 75% Macronning prezident sifatidagi faoliyatini ma'qullamasligini bildirishgan. Amerika banklari yirik yo'qotishlarga duch kelmoqda. Bu 2008-yildagi moliyaviy inqiroz davridagidan 7 baravar ko'p. Hozirda yo'qotishlar miqdori 512 milliard dollardan ortib ketgan. Shu sababli yaqinlashib kelayotgan moliyaviy inqiroz 2008 va 2020 yillardagidan ko'p marta yomonroq bo'ladi deya ogohlantirilmoqda iqtisodchi ekspertlar.
Vena shahrida Atom energiyasi xalqaro agentligi va O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi o'rtasida bitim imzolandi. Hujjat mamlakatda saraton kasalligini tashxislash va davolashning zamonaviy usullarini joriy etish imkonini beruvchi loyihani amalga oshirishni nazarda tutadi. Tamaddun, munosabat, shukuh, barhayot simolar, yo'lchiroq kabi rukunlardagi adabiy, ilmiy, ma'rifiy, ijtimoiy mavzuda yozilgan maqolalar bilan o'z o'quvchilarga ega bo'lib borayotgan Jadid gazetasining navbatdagi 40-chi sonidan o'rin olgan bir necha maqolalar bilan tanishtirib o'tamiz. Ushbu sonda o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan olim Bahodir Karimning Sharafli maqom nomli maqolasi chop etildi. Unda inson zoti qaysi zamon va makonda yashamasin, qaysi kasbni tanlamasin, har vaqt ustoz o'g'itiga ehtiyoj sezishi haqiqiy muallibning maqom martabasi bag'oyat yuksak. Unda ibratga loyiq fazilatlar mujassam bo'lishi kerakligi haqida so'z boradi. Sinf xonalaridagi muallimlar o'z tashqi ko'rinishlariga naqadar diqqat qaratishsa, ma'naviy dunyosiga, ichkarisiga, nutqiga ham shu darajada e'tibor berishlari lozim. Oppoq libos kiygan muallimning yuragi qora bo'lsa, bu illat uning o'quvchilar ruhiyatiga ko'chadi. Muallim tabiatini olimlik, pokizalik, ulug'vorlik, to'g'rilik, adolat va xolislik kabi bebaho fazilatlar bezitadi. Gazetadan shuningdek kitobga otilgan o'q nomli maqola o'rin olgan. Unda muallif Sherkon Qodiriy bobosi buyuk o'zbek adibi Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanining odamlar taqdirida ta'sirli darajada o'rin tutgani to'g'risidagi hayotiy voqealarni bayon etadi. Darhaqiqat yozilganiga bir asr to'lgan O'tgan kunlar asari xususidagi yoqimli e'tiroflar, shuningdek, bugungi kunda xalq orasidagi o'ziga xos xotiralar hali hamon og'izdan og'izga o'tib kelayotir. Qariyb 35 yil davomida ittifoq hamda O'zbekistondagi eng yuqori lavozimlarda ishlagan bir rahbar oxiri xorlanib, amaldan tushgach dam olishga ketayotib, o'tgan kunlarni ustiga boshqa kitobning muqovasini qo'yib, o'zi bilan birga olib ketadi. U yerdan kitobni o'qib qaytgach, men shu kitob muallifining hayotini qatag'ondan saqlab qolsam bo'larkan deb afsuslangan ekan. Sohibjonga buyurgan sarlavha. Gazetaning Yaxshilar yodi ruknida ijodkor Ahmad Jomiliboyevning shu nomdagi maqolasi berilgan. Unda muallif O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasiga o'z o'rni, ovozi, uslubi, nutq mahorat bilan kirib kelgan rahmatli Sohibjon Alijonovning ijodiy faoliyatidagi chizgilar haqida so'z yuritadi. Sohibjon 2000-yinchi yillarda bizning idoraga ishga keldi. Yangi jamoaga singib ketish hamisha ham oson kechmaydi, ayniqsa katta idorada. Har kim o'z o'rni, vazifasi va mas'uliyatini to'g'ri anglashi, qat'iyat va talab me'yorini bilishi, quruq buyruqbozlikka berilmasligi, qisqa qilib aytganda kekkayib ketmasligi kerak. Sohibjon bu bosqichlardan qoqilmay, turtilmay o'tdi. Jamoaga tez singib ketdi. Katta idoraga xos tartib-qoidalarni yaxshi o'zlashtirdi. Shu bilan birga televideniyadan uzoqlashmadi. Sobiq jamoasi safdoshlari bilan doimiy aloqada bo'ldi. Teledasturlar mavzusini kengaytirish, mazmun va shakl jihatdan boyitish yo'llarini qidirdi. Telejurnalistikaning boshqa ijodiy yo'nalishlardan farq qiluvchi jihatlarini o'rgandi. Uning bu boyligi vaqti kelib yana telekranga qaytganida o'zi va jamoasi uchun juda qo'l keldi. Gazetadan o'rin olgan boshqa qiziqarli materiallar bilan nashrning ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy kanallari orqali onlayn tanishishingiz, o'qishingiz yoki yuklab olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. M Digest'ning navbatdagi soni yana e'tiboringizda. Chiqishimni yaxshi yangilik bilan boshlayman. Davlatimiz rahbari 2023 yil 16-17 noyabrda Surxondaryo viloyatiga tashrifi chog'ida viloyatni iqtisodiy-ijtimoiy rivojlantirish dasturi doirasida ma'naviyat va ma'rifat sohasiga alohida urg'u berib, joriy yilning 1-choragida mavjud 4 sektorga ko'makchi 5-chi ma'naviyat sektorini tashkil etish tashabbusini ilgari surgan edi. Dastlab Surxondaryoda amaliyotga joriy qilingan xayrli tashabbus hozirda boshqa hududlarda ham qo'llanilmoqda. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Andijon, Namangan, Navoiy hamda Buxoro viloyatlarida ham ma'naviyat sektori faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Mazkur sektor oila, ta'lim tashkilotlari va mahallalarda ma'naviy tarbiyaning uzviyligini ta'minlash orqali hududlarning ijtimoiy ma'naviy muhitini yaxshilashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Yana bir yaxshi yangilik endi Namangandan. Yoshlarga nima kerak? Qo'llov, ko'mak va rag'bat. Endilikda viloyatda maktab o'quvchilari uchun ma'naviyat stipendiyasi joriy etiladi. Mazkur stipendiya maktabda fanlarni a'lo baholarga o'zlashtirayotgan hamda ma'naviy ma'rifiy
sohada faol o'quvchilarga har chorakda bir marotaba beriladi. Bu ham yaxshi rag'bat, zero bilim egallash va ziyo taratishda faol bo'lganlar uchun stipendiya ko'rinishidagi qo'llab-quvvatlash ayni muddao bo'ladi. Xabar berganimizdek, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tomonidan harbiy o'quv yurtlari, Temurbeklar maktabi, Jaloliddin Manguberdi akademik litseyi, umumta'lim maktablaridagi Vatan tayanchi dasturi o'quvchilariga hamda muddatli harbiy xizmatda o'tayotgan oddiy askarlarga o'quv qo'llanma sifatida Men ham harbiy bo'laman kitob albomi chop etilgandi. Taqdimot tadbirlari ikki bosqichdan iborat bo'lib, dastlab harbiy o'quv yurtlari, Temurbeklar maktabi, Jaloliddin Manguberdi akademik litseylari qamrab olingan bo'lsa, ikkinchi bosqichda umumta'lim maktablaridagi Vatan tayanchi dasturi o'quvchilari uchun o'tkazish reja qilingan. Shu kunlarda mamlakatimizning turli hududlaridagi maktablarda tadbirlar ko'tarinki ruhda bo'lib o'tyapti. Milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari. Shu g'oyani keng targ'ib qilish, jamiyatda sog'lom dunyoqarash va bunyodkorlik ruhini umummilliy harakatga aylantirish, vatanparvarlik ruhini shakllantirish maqsadida Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining Toshkent shahar filiali, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Toshkent shahar bo'limi hamda Madaniyat vazirligi huzuridagi Kinematografiya agentligi bilan hamkorlikda davlat xizmatchilar uchun madaniy hordiq onlari tashkil qilindi. Dastlab kino san'ati muzeyiga sayohat uyushtirildi. Muzey orqali o'zbek kinosi darg'alari, ular qoldirgan madaniy meros bilan yaqindan tanishtirildi. Shundan so'ng Bahodir Yalangtosh filmi namoyish etildi. Ma'naviyat va Ma'rifat markazi yoshlar uchun tashabbus maydoni O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2024-yil 28-iyun kuni faol va tashabbuskor yoshlar bilan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida berilgan vazifalar ijrosi yuzasidan Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi va uning tarkibidagi tashkilotlarda faoliyat yuritayotgan yoshlar bilan muloqot o'tkazildi. Bugungi kunda markaz va uning tarkibidagi tashkilotlarda faoliyat yuritayotgan xodimlarning 20%ini 30 yoshgacha bo'lganlar tashkil qiladi. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi rahbari o'tkazgan uchrashuvda yoshlar bilan ishlashning yangicha tizim va faoliyatda samaradorlikka erishish masalalari xususida, jumladan turli jabhalarda yoshlarning faol ishtirokini ta'minlash va ularning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, fikr va takliflarga asoslangan loyihalar va rejalarni amalga oshirish borasida so'z yuritildi. Yana bir yangilik. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan minnatdorman ustozim challenge'ini e'lon qildi. Unda san'at va madaniyat namoyandalari, vazirlik, tashkilot va idoralar xodimlari, faol yoshlar ishtirok etmoqda. Qadrli kuzatuvchi, sizni ham o'z ustozingizga aytar so'zingiz, minnatdorlik izhoringiz bordir. Demakki, ushbu challenge ayni muddao. Siz ham ijtimoiy tarmoqlardagi o'z sahifangizda qalbi yaqinlaringizga minnatdorlik bildiring. Zero bu insonlarga har kuni, har on tashakkur aytsak arziydi. Bu M-Digest'dan o'rin olgan yangiliklarning so'nggisi edi. Yangi va yaxshi xabarlar bilan ko'rishguncha. Qadrli tinglovchilar, bugungi mavzuyimiz davlat xizmatchisining muloqot madaniyati to'g'risida bo'ladi. Bugungi zamonaviy dunyoda mehnat bozorida mutaxassislarga qo'yiladigan talablar ham o'ziga xos.
ularning raqobat bardoshligi qo'yiladigan talablar asrasiga eng avvalo malakali nutqqa egalik, ya'ni samarali muloqot qila olish ko'nikmasi, nutqiy ta'sir usullarini bilish va undan foydalana olish, ishontira olish va nizolarsiz muloqot, nizolarsiz kommunikatsiyani o'rnata olish ko'nikmalari bugungi zamonaviy mutaxassis uchun har qanday sohada eng muhim talablardan biri sifatida e'tirof etiladi. O'zi muloqot nima? Aslida muloqot turfa tabiatdagi, xarakterdagi insonlarning bir-birlari bilan til topishishi, bir-birlariga turli xil ma'lumotlarni uzatishi, fikrlar almashinuvi kabi qaysidir ma'noda murakkab bir hamkorlikni talab qiluvchi jarayon. Chunki muvaffaqiyatga erishish uchun jamiyatda o'ziga xos obro'ga, nufuzga erishish uchun va qandaydir o'ringa ega bo'lish uchun insonga, shaxsga muloqot qila olish qobiliyati ko'nikmasa nihoyatda yordam beradi. Shunday ekan, davlat xizmatchisi faoliyatida ham aynan muloqot qila olish ko'nikmasi muhim ahamiyatga ega. Chunki rahbar imijining asosiy komponentlari sirasiga jamoatchilik bilan muloqotga kira olish, media bilan ishlash, media bilan munosabatlar qila olish ko'nikmasi ham rahbar imijining asosiy komponentlariga kirar ekan. Davlat xizmatchilari uchun nutq madaniyatini egallashning ikki bir zaruriy asosini keltirishimiz mumkin. Bu davlat tili, ya'ni o'zbek tilida uning ifoda vositalarini bilishi, adabiy til me'yorlariga amal qilishi bo'lsa, ya'ni o'zbek tilida ravon so'zlay olishi, uning ifoda vositalaridan foydalana olishi bo'lsa, ikkinchisi so'zlashganda muayyan odob-axloq qoidalariga amal qilishi, o'rinli so'z aytishi, tinglay olishi, suhbatlashishi, o'zining ham o'zgalarning ham gapiga e'tiborli bo'lishi va munozara madaniyatini bilishi nihoyatda muhim ahamiyatga ega. Davlat xizmatchisi yuridik yoki jismoniy shaxslar, umuman olganda jamiyatdagi turli ijtimoiy guruhlar bilan, turli ijtimoiy qatlamlar bilan muloqotga kirishar ekan, avvalo ularga nima kerakligini, murojaatdan maqsad nima ekanligini aniq bilib olish kerak. Chunki maqsadni aniq bilib olganlik unga javobni to'g'ri yo'naltirishga yordam beradi. Ko'pincha mana shu jarayonda o'zaro tushunmovchilik kommunikatsiyaning yo'qligidan, muloqotning mavjud emasligidan yuzaga kelishi mumkin. Muvaffaqiyatli chiqish qilish uchun shoshmasdan gapirish, o'z-o'ziga gapirgandek gapirmaslik kerak. Gapirganda nim tabassum bilan gapirish, parazit so'zlardan voz kechish, ya'ni parazit so'zlarni qo'llamaslik. Shuningdek, so'zga chiqishdan oldin tezis qilib olishingiz muhim ahamiyatga ega. Bu so'zlaringizni, fikringizni tarqoq bo'lmasligi uchun va izchil bayon qilishingiz uchun yordam beradigan vositalardan hisoblanadi. Va o'z holingizcha bo'ling. Agar samimiy bo'lsangiz, jiddiy bir qiyofani yaratishga intilmang yoki umuman boshqacha rolni ijro etishga harakat qilmang. O'z holingizcha bo'ling. Va aytishimiz mumkinki, davlat xizmatchilarida bu kompetensiyalarga egalik, muloqot madaniyatiga egalik, muloqot qila olish madaniyati, nutq mahorati davlat va jamiyat o'rtasida ishonchni ta'minlashda qaysidir ma'noda jamiyatda tinchlik va barqarorlikni ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Mahalladan gapiramiz. O'zbekiston mahalla tizimi dunyo nigohida. 2-5 oktyabr kunlari Qo'qnakent, Samarqand yana bir nufuzli xalqaro anjumanga mezbonlik qiladi. Davlatimiz rahbarining kambag'allikdan farovonlik sari g'oyasi asosida mahalliy aholining turmush darajasini oshirishda mahallaning o'rni mavzusidagi konferensiya. Mazkur xalqaro tadbir dunyoning nufuzli tashkilotlari hamda 70 ortiq mamlakatlar mutaxassislarini yagona platformaga birlashtiradi. 2-5 oktyabr kunlari Samarqandda ko'rishguncha. Kambag'allikni qisqartirish. O'zbekiston qisqa muddatda yaratgan tajriba bu 60 ortiq mamlakat ekspertlarining e'tirofi. 2020 yildan boshlangan tashkiliy moliyaviy choralar natijasida kambag'allik darajasi 17% dan 11% ga tushdi.
Keyingi maqsad kelgusi 3 yilda bu darajani 7%ga tushirish. Ushbu umummilliy harakat bugun mahalladan boshlanmoqda. Ya'ni mahalla raislari xalqqa murojaat bilan chiqmoqda. Zarbdor tumani Navoiy mahallasida 3900 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Kambag'allikni qisqartirish, jinoyatchilik, ajrimlarni oldini olish borasida mahalla yetirigi tomonidan individual dasturlar ishlab chiqilgan. Yil boshida bizning Navoiy mahallamizda 88 nafar migratsiyada, ya'ni chet mamlakatlarda ishlab yurgan yoshlarimizni vatanga qaytarish tashabbusiga chiqdik va ularning 43 nafarini o'z oilalariga qaytarishga erishdik. Ularga muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan 50 sotikdan 1 gektargacha suvli maydonlardan yer ajratildi va ularning shu o'rinda bandligi ta'minlandi. Yig'ilishda mahalla raisining hudud aholisiga murojaati o'qib eshitildi. Ma'lumot berilishicha, mahalladagi 9 nafar fuqaroga 1 milliard 149 million so'm kredit ajratilib, bu orqali 170 ta yangi ish o'rni yaratilgan. 135 nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi. Bu kabi tadbirlar respublikamizning barcha mahallalarida davom etyapti. Joylarda kambag'al oilalarning portreti ishlab chiqilmoqda. 33 million so'm imtiyozli kreditdan boshlangan qo'ziqorin biznesi bir yilda 240 million so'm daromad keltirdi desak ishonasizmi? Jizzaxlik Akbarali Hayitov buni uddasidan chiqdi. Hamkasbim Shohsanam Komilova qo'ziqorin yetishtirish sirlari bilan qiziqdi. Sharoitida mana shu birgina xonaga 80 kvadrat metrga qo'ziqorin eki 1 tonnagacha hosil olish mumkin desam ishonasizmi? Paxtakor tumani Svonobod mahallasida buning uddasidan chiqishyapti. Hokimlardan 33 millionlik kreditni maslahat qilgandi. Tez kunlarda u hal bo'ldi masalamiz. Qarang, o'sha 33 million tikilgan mablag'imiz bugungi kunga kelib turib atigi bitta xonaga yetishtirilgan mahsulotdan olingan daromad bilan qoplanib ketdi-da. Mahallamizda keng targ'ibot ishlarini olib borib va ularga bepul o'sha darslar o'tib 50 dan ziyod hozirgi kunda qiziquvchilar bo'ldi. Shularning hammasiga ekish jarayonlaridan tortib to o'sha hosilni olib daromadga qanday kirish jarayonigacha bo'lganini o'rgatdim va shogirdlarni yetishtirib kelyapman. O'tgan yili qancha endi daromad topdingiz? 240 million jami 2 xonadan olingan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana qayta ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Abu Ali ibn Sino haqida 10 fakt. Abu Ali ibn Sino 980-yilda Buxoro viloyatining qadimgi Afshona qishlog'ida tavallud topgan. Asl ismi Husayn ibn Abdulloh bo'lgan qomusiy olim. G'arbda Avitsenna nomi bilan mashhurdir. Ibn Sinoning ilm sohasidagi birinchi ustozi Abu Abdulloh Notili hisoblanadi. Olimning tib ilmida yuksak mahoratga erishishida Buxorolik mashhur tabib Hasan ibn Nuh al-Qumriyning xizmati katta bo'lgan. Ibn Sino 17 yoshlarida Somoniy hukmdor Nuh ibn Mansurni davolab, saroy kutubxonasidan foydalanish huquqiga ega bo'lgan. Zamondoshlari Ibn Sinoni Shayx ur-Rais, Sharaf al-Mulk, Hujjat al-Haq, Hakim al-Vazir nomlari bilan ulug'lashgan. Ibn Sino faoliyati davomida 450 dan ortiq asar yozgan, lekin bizgacha ularning 160 tasi yetib kelgan. Olimning 5 jilddan iborat Al-Qonun fit-tib asari uzoq yillar Yevropa tibbiyotida ham asosiy qo'llanma sifatida o'qitilgan. Olimning 80 ta asari falsafaga, 43 tasi tabobatga oid bo'lib, qolganlari mantiq, psixologiya, astronomiya, matematika, musiqa va boshqa fan sohalariga bag'ishlangan. Alloma badiiy ijod bilan ham shug'ullangan. Uning fors tilida yozgan g'azal va qit'alari, 40 dan ortiq ruboiylari ham mavjud.
zamonaviy qudratli armiya tinch va osoyishta hayotimiz kafolatidir. Davlatning kuch-qudrati uning armiyasi bilan baholanadi. Undagi askarlar ko'ksida milliy g'urur va vatanparvarlik tuyg'usi bilan xizmat qiladi. Assalomu alaykum. Nima qachon qayerda loyihasining bu galgi manzili O'zbekiston armiyasi va harbiy san'ati tarixida hikoya qiluvchi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari davlat muzeyi. Muzey Buyuk Ipak yo'li metrosidan Mirzo Ulug'bek shoh ko'chasi tomon 900 metr yurganda yo'lning o'ng tomonida joylashgan. Muzeyga kirish muzey hovlisida joylashgan mahobatli vatanga qasamyod haykalidan boshlanadi. Ma'lumot o'rinda shuni aytib o'tamizki, mazkur haykal ostida Mudofaa vazirligi tarkibida xizmat qiluvchi askarlar vatanga qasamyodlarini amalga oshirishadi. Muzey binosi 3 qavatdan iborat bo'lib, undagi ekspozitsiyalar harbiy davrlarga bo'lib yoritilgan. 1 qavatda anjumanlar zali va ko'rgazmalar mavjud. Muzey binosining 2 qavatida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topishi tarixi hamda rivojlanish bosqichlari, zamonaviy armiyamizning jangovar qudrati va salohiyati, milliy armiyamizning xalqaro harbiy hamkorligi keng yoritilgan. Muzeyning ushbu qavatida hattoki kutubxona ham mavjud bo'lib, bu yerda 4,5 mingga yaqin ilmiy va tarixiy asarlar saqlanadi. Ayni vaqtda biz muzeyning 3 qavatidamiz. 3 qavat 5 bo'limdan iborat bo'lib, 1 bo'lim qadimgi va ilk o'rta asrlardagi harbiy ish deb nomlanadi. Aynan mana shu bo'limda o'sha davrdagi qadimgi va noyob eksponatlar bilan tanishishingiz mumkin. 2 bo'lim Temuriylar davridagi harbiy jang san'atiga bag'ishlangan bo'lib, ushbu bo'limda Amir Temurning sarkarda sifatidagi ko'p qirrali faoliyati yoritib berilgan hamda ushbu davrda qo'llanilgan qurol-yarog'lardan namunalar, jangovar bayroqlar va Temuriylar davridagi jang taktikasi aks etgan xaritani ko'rishingiz mumkin. Mazkur eksponat Temuriylar davlatining ramziy taxti hisoblanib, Qurolli kuchlar muzeyiga Mudofaa vazirligi tomonidan sovg'a sifatida taqdim etilgan. 3 bo'lim O'zbekiston hududida 16-19 asr o'rtalarida harbiy ish deb nomlanadi. Barchamizga ma'lumki, ushbu asrlar mobaynida O'rta Osiyoda 3 xonlik hukm surgan bo'lib, aynan mana shu bo'limda xonliklar davriga oid eksponatlar bilan tanishishingiz mumkin. Muzeyga ekskursiya qilar ekansiz, vatandoshlarimizning mehnat frontidagi faoliyati, g'alabiga qo'shgan hissasi, Qahramon opa-singillar, Tamaraxonim va Gavhar Rahimovalar haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar davlat muzeyi 1965 yilda tashkil topgan bo'lib, 59 yillik faoliyati davomida yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ona vatanga, yurtga sadoqat hissini oshirishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar davlat muzeyiga tashrif buyurgan har bir tashrifchi o'zini qurollar evolyutsiyasini ko'rgandek his qiladi. Ya'ni jang san'ati, harbiy san'at tarixi, umuman tarixiy qurollar va jangovar sarkardalar haqida ma'lumotlarga ega bo'ladi. Muzeyda 35 mingga yaqin eksponatlar mavjud bo'lib, ushbu muzeyga har yili 40 mingga yaqin qiziquvchilar tashrif buyurishadi. Va ushbu muzeyning asosiy vazifasi ekspozitsiyalar orqali yoshlarni va harbiy xizmatchilarni vatanga muhabbat, sadoqat tuyg'ulari bilan tarbiyalashga qaratilgan. Siz ham dam olish kunlaringizni maroqli o'tkazishni xohlasangiz, farzandlaringiz, oila a'zolaringiz yoki do'stlaringiz bilan birgalikda O'zbekiston Qurolli kuchlari muzeyiga tashrif buyurib, harbiy tariximiz haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ling. Hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari, e'tiboringiz uchun rahmat. Kuningiz xayrli o'tsin.